Assalomu alaykum, Bag'at Avtolider kanalining obunachilari. Bugun 27-sentyabr 2025 yil. Salonimizda 2023 yilda ishlab chiqarilgan ideal sostenada Gentra avtomobilini kelib qo'yganmiz sotuvga. Mashinamizda 4 tane yumshoq balonlar qo'yilgan, metan gaz uстановка qilingan. Mashinamiz Himskidan chiqib turibdi, akkuratniy bo'lib. Shunday holatda mashinamiz. Mashinamizda signalizatsiyalar ham bor. Metan gazdan uстановка qilingan. Mashinamiz yurgan kilometri 29670 kilometrga. Mashinamiz kraskalari 100% toza. Bemalol ustonizga kelib tekshirib olishingiz mumkin. Sidina podogrev, magnitofon, hamma narsalari bor. Mashinamiz bagaj qismini ham ko'rishingiz mumkin. Akkuratni olib turibdi. Yuklanib azilib haydalgan emas. Zapaskalar yerishmaya. Ko'rib turganlaringizdek. Fokusman shuni akkuratni. Qilabın suychalarini kirish degan emas. Zuplanma kirish degan emas suychalar. Mashinamizni narxini naqd pul bilan kelsangiz 143 million aytib qo'ydik. Kreditga chiqarib olaman desangiz 12 million bilan chiqadi. Oylik to'lasangiz 4 million 100 ming so'mdan tushadi. Kimga shu mashinamiz qiziq bo'lsa, Bag'at tuman Gayn ro'parasida Bag'at Avtolider salonida bizda boshqa turdagi avtomobillar ham bor. Xohlasangizlar naqd pul, avtokredit, barter xizmatlari ham bor. Ekranda telefon nomerlari bo'ladi, bemalol bog'lanasizlar. Men soningizda kutib qolamiz.